بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم hurmatli Qur'on muxlislari, Qur'on shaydolari. Mana hozirgi kunda yurtimiz bo'ylab Qur'on shukuhi, Qur'on tarannumi kezib yuribdi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Surxondaryo viloyatida Qur'on musobaqasining viloyat bosqichi o'z yakuniga yetdi. Mana bu musobaqa tufayli yurtimizda juda katta Qur'on shodiyonasi bo'lib turib desak mubolag'a bo'lmaydi. Va mana shunday Qur'on musobaqalarida urfga, an'anaga aylanib borayotgan yosh qorilarimiz bilan suhbat mana bugun ham tashkillashtirdik. Inshaalloh bu hammamiz uchun manfaat bo'ladi degan umiddamiz. Hozir mana meni yonimda surxondaryolik yosh qorilarimizdan kelajakda butun dunyoga nafaqat Surxondaryo termiziylarni balki O'zbekistonimizni butun dunyoga mashhur qiladigan yosh qorilarimizdan mana o'ng tarafimizda Muhammad Yusuf qori, yonlarida Muhammad Amin qori, bu yonimda Muhammad Sobir qori va u kishining yonlarida Muhammad Sodiq qorilar yonimda o'tiribdilar. Bularning hammasi Qur'onga muhabbat tufayli Qur'oni Karimdan bir poradan yodlagan qorilarimiz. Bu qorilarimiz bilan hozir qisqacha suhbat uyushtiramiz. Qor aka, yoshingiz nechida? Yoshim 12da. Nechta pora yodladingiz? Bir pora. Xo'p, qor aka, yoshingiz nechida? Yoshim 15da. Qur'ondan? Bir pora. Yoshingiz nechida qor aka? 7da. 7 yoshda ekanlar qor akamiz. Sizning ismingiz, yoshingiz nechida? 10da. Yoshi 10 da ekanlar. Bu hamma qor akalarimiz bir poradan yodlagan bo'lajak murattab qorilarimiz inshaalloh. Bulardan hozir qisqagina suralardan tilovat eshitamiz. Marhamat qor aka. O'qing. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Idhas samaa'u fatarat wa idhal kawakibu tatharat wa idhal biharu fujjirat wa idhal quburu bu'thirat علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإنا عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون Sadaqallohu al-azim. Marhamat qorganingizdan eshitamiz. Ushing, so'raling. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Wan-nazi'ati ghorqan wan-nashitati nashtan was-sabihati sabha. والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى صدق الله عظيم. إن يش قارمز محمد صابر قارم محمد قارك قرآن قدري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فأخذ الذكرى أما من استغنى فأنت له تصد وما عليك ألا يذكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى
صدق الله العظيم. بارك الله محمد صادق مرحبا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وصيرت الجبال فكانت سرابا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويشكر الله حق لك دعاءك يا مس آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا الله من أبو يشكن قارل المزدان بيجنح بجان بو قارل المزدان تلاوات قلجان قرآن لردن خاصر بلجان صاب صمرت لردن أول أمر بزلردن أول ده إيمان بلن أتكن برش مرحوم ومرحوم لر من شو جد من أبو قارل المز يش قارل المز قلنا دعاي كترب تربتلر من شو يش قارل المز طرف لردن أتكن دعاء أميدي أتكن barcha marhum va marhumalarni xususan alal xusus mana shunday musobaqani o'tkazishga bizga bosh qosh bo'lib bo'lgan muhtaram yurtboshimiz taraflardan o'tgan ota ajdod ona ajdodlarni barchalarini o'zing bahramand aylagin. Yotgan joylarini Qur'on nurlari ila munavvar aylagin. Biror joylarini jannatul na'im jannatul firdaus jannatul ma'valardan qilgin ya robbi. Ularning haqlarida qilayotgan ushbu duolarimizning ijobatidan oxiratdagi darajatlar yuksak bo'lishini o'zing ta'minlagin. Ya Allah, bu qoralarimizni umrlarga, rizqlarga o'zing barakotlar ato eylagin. Ya Rabbi, bularni yomon ko'zlardan, yomon so'zlardan, yomon nazarlardan, turli ofat va kulfatlardan o'z panohingda asragin. Ya Rabbi, kelajakda bular salohiyatli farzandlardan bo'lib, qori qurro, olimu bu amallardan bo'lib, eliga, xalqiga, vataniga, diniga manfaat yetadigan, bu dunyoda ota-onalarga, bobo-buvilarga rahmat olib beruvchi, oxiratda esa izzat tojini kiydiruvchi farzandlardan bo'lmoqligini o'zing nasib aylagin. Ya Rabbi, bularni ota-onalarga, ta'lim bergan ustozlarni ham ya Rabbi, barchalarini umrlariga, rizqlariga o'zing barakotlar ato aylagin. Uzoq yillar mana shunday farzandlarini, shogirdlarini baxti kamolini ko'rib, umr guzaronlik qilmoqliklarini ota-onalarga, ustozlarga o'zing nasib aylagin. Ya Rabbi, yurtimizni tinch omon qilgin. Jannat makon vatanimizni ravonaqini bundanda ziyoda aylagin. Xalqimizni esa o'zing rozi bo'ladigan xalqlardan bo'lmoqligini ya Rob, o'zing muyassar va muvaffaq aylagin. Allohumma robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azabannar. Allohumma salli va sallim va barik alayhi bi rahmatika ya rahmat.